Hozir. E? Ulug'bek, tinchlikmi, nima bo'ldi? Gapirsangchi. Abjal aka. Abjal nima qilib kecha tuppa tuz yurdi-yu? Qor so'raydigan. Qor kuriydigan. So'rasam bermadilar. Ha, mandan so'ra, man beraman. U nima ekan deyman, e. Ma, ol. Ha, o'sha tez tez olib chiqsangiz bo'ladi. Yomon turib sovqotib ketdim, quloqlarim muzlab ketdi aka. Nima qilmoqchisan buni? Sen tushunmoqchimisanlar? Yo'q, eshikni teng tozalab qo'yishim kerak. Shkoladchi amaki kelish kerak. Qanaqa shkoladchi? Eshitmadingizmi? Shkolad o'rab beryapmiz. Ular bizga pulni beryapti. Kurtaban ham olib ketsan-da, e? Shunaqa kurtaban olib ketyapman aka. Andan ko'ra sen tushunsan bolalar bilan. Voy, u bolalar o'ynayversin, детский lar. Men ertaga kresloda o'tirgan paytim bu bolalar mendan ish so'rab keladi. Voy, kuchga ketsan-da, e? Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи о земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об